الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله تعالى نين inoyati bilan mana shu biz turgan Darussalom jome masjidimiz qariyb 2 yil davomida boshqatdan demak qurib mana bitqizish arafasiga yaqinlashib qoldik alhamdulillah Alloh subhanahu va taolo buni oxiriga yetkazib mu'min musulmonlarga topshirib uni ichida chiroyli ibodatlar ham qilishlikni o'zi nasib aylasin masjidimizni xonaqoh qismi yertola qismi bilan qo'shib aytganda qariyb 6000 ga yaqin namozxonni o'z ichiga sig'diradigan kattagina masjid bo'lyapti. Zamon talablariga javob beradigan barcha qulayliklarni o'zida mujassam qilgan holatda, demak, buni bitqizishga harakat qilyapmiz. Ikkita minora bilan barpo qilinyapti. Minoralarimizni hozirgi holati 36 metrda turibmiz. Inshaalloh ustiga gumbazini o'rnatsak shu 42 metrga yetib boradi. Masjidda o'sha bo'yoqchi ustalar ishlashyapti. Bizning niyatimiz inshaalloh yaqin oylar ichida buni bitqizib, oxiriga yetkazib, Allohning yordami bilan albatta mu'min musulmonlarga taqdim qilish niyatimiz bor. Alloh taolo niyatlarimizga yetkizsin. Albatta yana bir muhim jihati bu bo'layotgan qurilish, obodonlashtirish ishlari shu xalq, shu mahalla atrofidagi mu'min musulmonlarni hashar yo'li bilan ado etilyapti. Alloh taolo bunga hissador bo'layotgan mu'min musulmonlarni o'ylagan shariatga muvofiq go'zal niyatlarga yetkazsin.